jonga tegib ketdilar endi bo'ldi. Voy ey. Bo'ldi shu boy ota 5 barmog'ini ochiq deb e'lon qilib bersam bo'ldimi? Bo'ladi. Undan keyin 5 barmoq yeymizmi? Ha, yeymiz. Voy xudoy be, qani ketdik. Salom qadrdonlar. Hali ham o'tiribsizlarmi? Axir biz sizlar uchun boy ota 5 barmoq laganligi solib marhamat qilib kutib o'tiribmiz. Soqoqda o'sha sayohat kompleksi ichida boy ota 5 barmoq. Qani marhamat?